Bir xil bilib bilmagan negativchi mehribonlarim. Men shohruzo ogohlantirishiga qaramasdan mashhurgisi bo'lsin dedilar. Mashinalarni mahallalarga tashab, kalt bilan tashab keldim, ko'ribdilar. Hozir bildim. Jahl qilib Farg'onaga yo'lga chiqibdilar va qaytib kelmas ekanlar, primolarda eshitdim. Shohruz zo'r insonsiz, bilasizmi? Qo'limdan kelsa sizni baxtli qilardim, lekin men ikkita bolam bor, ikkita bolani onasiman, shuning uchun men tushunasizga umiddaman. Hozir mayli jahl qilib har xil fikrlarga kelyapsiz. O'ylab ish qilasizga umiddaman. Nima bo'lsa ham sizni kelajagingiz uchun yaxshi bo'lishga harakat qilaman. Baxtli bo'ling. Siz yaxshi insonga loyiqsiz. Hammasi uchun rahmat. Iloji bo'lsa qayting bu fikringizdan. Bu noto'g'ri. Siz zo'r o'sib kelayotgan insonsiz. Shohruz, adashmasam, rejissyorlar Zo'r TV'da. Shohruz, siz kerakli insonsiz. Ma'nida bunaqa kelajagingizni buzib qo'ymang. Iltimos, iloji bo'lsa qayting. Ishlaringizni davom ettiring. Xohlasangiz shartnomamiz bor, birga ishlaymiz. Xohlasangiz mayli bekor qilamiz. Aytuvdingiz bu oxirgisi bo'lsin. Qattiq xafa bo'laman dedingiz. Qattiq xafa bo'lganingiz sezildi. Lekin hamma hozir menga yozib tashlayapti. Qaytaring, qaytaring deb. Men qaytaring deb Shohruzni baxtsiz qilib qo'ya olmayman. Men kechiringlar. Shohruz yaxshi insonga loyiq. Lekin haqiqiy mard bola shunaqa insonlar ko'paysin deb o'ylayman. Rosa vijdonim qiynalyapti. Xafa qilib qo'yganimdan, chunki menga ko'p quvonchli kunlar berdingiz. Lekin hozir shunaqa ish qilishga majburman. Iltimos, meni kechiring, vijdonim yomon qiynalyapti. Baxtli bo'ling.